Qadrli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazida tarix tilga kirganda dasturi. O'zbekiston tarixida shunday davrlar, shunday mavzular borki, bu davr haqida va bu mavzular haqida har qancha ilmiy tadqiqotlar olib borilsa ham, baribir aytilish kerak bo'lgan muammoli vaziyatlar, ochiqlanish kerak bo'lgan savollar bisyor. Ana shunday davrlardan, ana shunday mavzulardan biri bu Qo'qon xonligi tarixidir. Bugun biz aynan Qo'qon xonligining Chor Rossiyasi tomonidan bosib olinishi va tugatilishi haqida suhbatlashmoqchimiz. Xabaringiz bor, biz o'tgan ko'rsatuvimizda bu mavzuga to'xtalgan edik va umumiy yondoshgan edik va suhbatimiz so'ngida va'da bergan edikki, keyingi ko'rsatuvimizda albatta bu mavzuga yana qaytamiz va sohaning asl mutaxassislarini taklif etamiz. Mana va'daga muvofiq bugun biz yana shu mavzuga murojaat qilishga qo'l urdik. Shu maqsadda studiyamizga Turon fanlar akademiyasi prezidenti va akademigi, tarix fanlari doktori professor Haydar Bobobekov, tarix fanlari nomzodi professor Ziyoviddin Ilhomov hamda O'zbekiston fanlar akademiyasi tarix institutining o'rta asrlar tarixi bo'limi boshlig'i, tarix fanlari nomzodi dotsent Sherzod Mahmudov va O'zbekiston Respublikasi fanlar akademiyasi sharqshunoslik institutining katta ilmiy xodimi, tarix fanlari nomzodi Sherali Qo'ldoshovlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustozlar, dasturimizga xush ko'rdik. Keling, suhbatimiz avvalida tomoshabinlarimizni hamda o'zimizni ham qaysidir ma'noda aynan o'sha davr muhitiga olib kirish uchun rejissyorimiz tomonidan tayyorlangan lavha bor. Ana shu lavhani birgalikda tomosha qilsak-da, so'ng suhbatga o'tsak. Marhamat. Ulug' amir, biz 9 kundan buyon safardamiz. Qo'qon poyingizda bugunmas erta qo'shinlaringiz shaharga kirgay. Mana lavhani birgalikda tomosha qildik. Oldindan aytib o'tishimiz kerak, biz lavhani bejizga taqdim etmadik, chunki aynan bu mavzuga doir juda ko'p manbalar yo'q. Qaysi ma'noda tasvirlar, rasmlar, qaysidir ma'noda mana shunday badiiy filmlar va hujjatli filmlar bizga manba bo'lib xizmat qilishi sir emas, to'g'rimi? Biz tomoshabinni tasavvurini, o'sha davr muhitini shakllantirish uchun bu lavhani qo'yib berdik va endi suhbat boshida shunday bir savolga oydinlik kiritaylik. Bu lavhani ko'rgan tomoshabinda ham shunday savol tug'ilishi turgan gap. Xo'sh, Chor Rossiyasi bosqunga qadar aynan Turkistondagi xonliklar o'rtasidagi munosabat o'zi qanday edi, ijtimoiy vaziyat qanday edi? Mana lavhadan ham ko'rdikki, va sovet davrida shunday qarashlar ham borki, buni lavha ham isbotlay oladi. Aynan o'sha davrda xonliklar o'rtasida o'zi munosabat, muvozanati buzilgan edi degan qarashlar bor. Bu qarashlar qanchalik haqiqatga yaqin? To'g'ri, bu film mafkuraviy yo'g'rilgan film, o'sha davrda, sovet davrida suratga olingan film, lekin bugun zamon boshqacha, bugun biz tarixni boshqacha ko'z bilan, boshqa rakursdan tahlil qilyapmiz, to'g'rimi? Ayrimlari Buxoro amirligi xonligiga qo'shib yuboradi-yu, alohida bo'lgan Xiva xonligi va Qo'qon xonligi. Ular orasida munosabat, savdo munosabatlari yaxshi edi. Siyosiy nuqtai nazardan olganda Buxoro bilan Qo'qon o'rtasida juda ham qattiq tafovut bor edi.
qo'qonni xiva nisbatan yaxshi edi. Endi mana shunda Buxoro amiri Nasrullo davri hozir lavhada ko'rgan o'sha Nasrullo haqida gap ketyapti. Qo'qonni bosib olish niyati bo'lgan. Lekin bahona topib turmagan edi. Bahona yo'q edi. Shu bahona paydo bo'ldi. Qo'qonda Muhammad Alixonga borib taqaladi masala. Shu o'zini bir ayolga uylanadi. Shu Qo'qon Shayxul Islomi, Shayxul Islom Qozi Kalon ular bunga qarshi chiqadi. Bu deydi, "Sani onang uylanishga haqqing yo'q" deydi. Vaholanki Umarxon bilan u ayolning o'rtasida nikoh o'qilmagan. Nikoh o'qilmagandan keyin u ona hisoblanmaydi. Va umuman tekkan qo'lni ham tegizgan yo'q. Endi Umarxon o'lib qoldi, qiz qoldi. Shu katta bo'lgan nihoyatda go'zal bo'ladi, shunga Muhammad Ali sevib qoladi. Xullas, hali Shayxul Islom bilan Qozi Kalondar qarshilik qilgandan keyin boshqa ulamolardan so'rab hali gap aytishadi, shu bilan keyin uylanadi. Bular qo'rqib Buxoroga qochib, shu Amir Nasrullohni shu Qo'qonda din buzilyapti, Muhammad Ali o'z onasiga uylandi deb aytadi. Endi bu xat yozadi, shunaqa xullas oqibatda yurish bo'ladi, bir necha oldin yarashadi, yana bo'ladi. Keyin Qo'qon xonligini to'liq bosib oladi. Qo'qon shahrini bosib olib, Muhammad Ali Xon, Sulton Mahmud, u vaqtda Muhammad Ali taxtdan voz kechgan edi. Sulton Mahmud o'tirgan, bir ikki haftadan, bir ikki oydan ko'proq o'tirgan edi. Ular qochadi. Keyin Nasrullo aytadiki, agarda menga 3 kunda ichida Muhammad Ali Xon bilan Sulton Mahmudni ushlab olib kelmasalaring, Qo'qonlar hammasini qilichdan o'tkazaman deydi. Bu Muhammad Ali Xonga yetib boradi. Qo'shaylik tezroq, bir ayg'oqlari to'p keladi deganda, yo'q deydi. Men agarda kelsam, fuqarolar qatl etiladi. Men qanaqa xon bo'laman? Aholi bo'lmasa, fuqarolar bo'lmasa deb meni qo'l oyog'im bog'lab olib boringlar deydi. Keyin Nasrullohga olib borishadi. Nasrullo endi savol javob bo'yicha ham qattiq javoblar beradi. Qatl etishga buyruq beradi. Muhammad Ali Xon, Sulton Mahmud ikkovini ham qatl etishadi. Keyin Nodira begimni ham qatl etishadi. Endi bunday gapirsam ancha vaqt ketadi. Mana shu eng katta asosiy sabab deya olamizmi? Mana shu jarayonni yoki boshqa omillar ham bormidi? Bu sabab emas, bu bahona. Asosiy sababi shu Qo'qon xonligi Buxorodan ajralib chiqib xonlik bo'lgan. O'shani yana o'ziga qaytarib olish. Bu asosiy maqsad, strategik maqsad. Qolganlarning fikrini ham eshitsak, marhamat. Albatta siz Dilfuzaxon boshida yaxshi bir masalani qo'ydingiz. Ya'ni Rossiya imperiyasini bosqinining arafasida bu Turkiston xonliklarini, ya'ni O'zbek xonliklarini o'zaro bir-biri bilan munosabatlari qanday edi? Haqiqatan birlasha olmaganmi yoki birlashganmi? Albatta bu masala bu sovet tarixshunosligida go'yoki Turkiston xonliklari o'zaro bir-biri bilan dushman edi, bir-biri bilan birlasha olmagan degan fikrlar vujudga kelgan, shu shakllangan shu. Lekin o'zi aslida mana hozir domla ham to'g'ri fikrlarni ilgari surdilar. Bu yerda bitta masala bor. O'zi ya'ni Qo'qon xonligi minglar sulolasi dastlab bu Ashtarxoniylardan ajralib chiqqan, Buxorodan ajralib chiqqan yangi sulola, yangi tuzilma edi. Lekin Buxoroda Ashtarxoniylarning o'rniga Mang'itlar hokimiyatga kelgandan keyin minglar bilan Mang'itlar o'rtasida dastlab juda yaxshi ittifoqchilik, yaxshi munosabatlar shakllandi. Jumladan Buxoroda Muhammad Rahimbiy bilan Qo'qonda Erdonaxon o'rtasida juda yaxshi munosabatlar shakllandi. Hattoki bular o'zaro birlashib bu paytda Buxoroga yoki Qo'qonga bo'ysunmagan hududlarni birlashtirishga harakat qildi. Demak, bu yerda bir ittifoqchilik bor. Hatto bu Amir Haydar davrida ham Umarxon o'rtasida-da aslo munosabatlar yaxshi edi, lekin ikkalasi ham Turkistonda bir alohida bir yetakchi liderga aylangandan keyin Amir Haydar ham o'zini so'zini aytishga harakat qildi, Umarxon ham
Yani bu yerde Türkistan'da göyaki üstünlükünü kolga alışıkı intiliş vücudu kekeli de bayitişimiz mümkün. Lekin Umar Khan vafat etkenden kigin aynen Muhammed Ali Khan tahtki oturganda Amir Haydar tabriklab, kutlab, sovg'alar bilan elçiler yubordi. Bu degani o'sha Qo'qon Buxoro munosabatlarini 19 asrni boshida ham yomon emas edi. Lekin orada Muhammad Ali Khan taxtga o'tirish vaqtida Qo'qon taxti uchun muxolifat kuchlar paydo bo'ldi. Bu o'rinda aynan Muntahabut Tavorih asarini muallifi Hakimxon To'rani otasi Masumxon To'ra Shayxul Islom edi va onasi Umarxonni opasi edi. Bular o'rtasida Umarxonni opasi endi mana ikkita akam taxtda o'tirdi. Endi bundan buyog'iga taxtga meni ham haqqim bor, meni ham da'vogarlik qilishim mumkin kerak deb o'zini Chinni To'ra degan o'g'lini taxtga o'tirgizmoqchi bo'ldi. Bu o'rinda chiqqan taxt uchun ixtilof natijasida birinchi Muhammad Ali Khan dastlab Masumxon To'rani Shayxul Islomni Qo'qon xonligi hududidan chiqarib yubordi. Uni orqasidan o'zi bilan birgalikda saroyda katta bo'lgan voyaga yetgan Hakimxon To'rani 2 yil davomida To'raqo'rg'onda hokimlikka tayinlab, 2 yildan so'ng uni ham Qo'qon hududidan chiqarib yuborgandan so'ng va undan keyin va 1830-35 yillarning orasigacha ayrim Qo'qondagi amaldorlar yoki diniy ulamolar Qo'qondan Muhammad Ali Xonni siyosatidan qaysidir bir jihatlar bilan Buxoroga ketishga majbur bo'lgandan keyin u yerda Buxoroda Qo'qonga qarshi Muhammad Ali Xonga qarshi muxolifat u yerda shakllandi. Shakllangan muxolifat Buxoroda birlashdi. Muxolifat shakllanishiga sabab nima bo'ldi? Mana dastlab yaxshi munosabat bo'lgan ekanda. Dastlab men aytdim-ku, shakllanishiga asosiy sabab birinchisi bu taxt uchun kurashda shakllangan muxolifat. Ular Buxoroda birlashdi. Endi bu bitta jihat, masalaning bitta jihati. Ikkinchi jihati bor, bu Qo'ng'irotlar sulolasi. Ya'ni Turkistondagi 3-chi xonlik. Bu Xiva xonligi, Xorazm xonligi. Bular bilan Qo'qonning munosabati qanday edi? Albatta 1820-21 yillardagi voqelikka biz e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu vaqtda umuman Qo'ng'irotlar sulolasi bilan minglar, ya'ni Qo'qon xonligi bilan Xorazm o'rtasida harbiy ittifoqchilik ham tuzildi. Mirzo Qalandar Mushrif Isfaragiyni Shohnoma-i Nusrat Poyam asarini dastlabki kirish qismida boshida aynan mana shu Qo'qon Xiva munosabatlariga oid, ya'ni diplomatik munosabatlariga oid bo'lgan voqealik yoziladi. Va bunda aynan mana shu Qo'qon bilan Xiva xonligi o'rtasidagi harbiy ittifoqchilikka oid bo'lgan ma'lumotlar keltiriladi. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, Turkiston xonliklari hukmdorlari bu vaqtda o'zi vujudga kelayotgan tashqi xavfga qarshi birlashish g'oyasi paydo bo'lgan. Yana bitta jihatni men aytib o'tsam-da, undan keyin qolgan ustozlarimizga, hamkasblarimizga men so'zimni davom ettirishni taklif qilmoqchiman. Bu o'rinda 1820-yilda birinchi Umarxon dastlab Usmoniylar imperiyasi bilan, Usmoniylar davlati bilan diplomatik munosabatlarni yo'lga qo'ygan va mana shu diplomatik munosabatlarida bugungi kunda Usmonlar arxivida saqlanadigan bitta hujjatda bu diplomatik aloqalarni, diplomatik missiyani maqsadlari ko'rsatilgan. Ya'ni o'sha Umarxonni o'zini xatidan biz bilishimiz mumkinki, o'sha Rossiya imperiyasini xonlikni shimoliy chegaralarida, sarhadlarida harbiy qala qurishlikni boshlaganligi, demak bu yaxshilik alomati emasligini Umarxon 1820-yilning o'zida tushunib bo'lgan, anglab yetgan. Mana shuni asnosida u Umarxonni elchisi Mir Qurbon, Xoja Mir Qurbon afandi Hamadonlik saidlardan bo'lgan, Qo'qon xonligida bir yaxshi bir diniy ulamolardan birisi bo'lgan. Bu Xiva orqali, Urganch orqali Usmoniylar markazi poytaxti Istanbulga elchi bo'lib ketadi. Demak
qaysidir bir ma'noda mana shu Xiva xonligi bilan bo'lgan harbiy ittifoqchilikni shakllanishi qayerdan kelib chiqqan? Bir tomondan Buxoroni, Buxoro ham Qo'qonga ham Xivaga qarshi nimasi bo'lganligi uchun harakati, adovati bo'lganligi uchun Xiva bilan Qo'qon o'rtasidagi birlashish paydo bo'ldi. Ikkinchidan bu Umarxon aynan Amir Umarxon Usmoniylardan Turkiston xonliklarini birga birlashlikka, birga hamkorlikda, ittifoqchilikda tashqi xavfga, ya'ni Rossiya imperiyasini harbiy tajovuzini anglagan holda ularga qarshi turishlikka, birlashlikka da'vat qiladigan bir taklifni Usmoniylar sultoni tomonidan ilgari surilishligini taklif qilib maktub yuboradi. Chunki bu oldinroq anglagan demoqchisiz. 19-asrga kelibgina birdaniga bu Char Rossiyasi shakllanib qolmadi-ku, to'g'rimi? Demak, xonliklarimiz oldinda anglagan bu yurish bo'lishini, bosqin bo'lishini, shundaymi? Albatta anglagan. Bu 1820-yillardayoq anglagan. Demak, bunga qarshi birlasha olgan, birgalikda kurashlikka intilgan deb aytishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Sharqshunos instituti qo'lazmalar fondida Kitobota Amir Haydar degan bir asar bor. Jami 22 ta maktubni birlashtirgan mana shu qo'lyozmada Qo'qon xoni Umarxonga yozgan maktubi bor Amir Haydarni, yoki bo'lmasa Eron shohiga, yoki bo'lmasa Usmoniylar imperiyasiga, shuningdek Rossiya imperiyasi imperatoriga va albatta Afg'onistondagi bir necha amirlarga xatlar yozilgan. Mana shu asar hali nashr etilmagan, lekin o'qish jarayonida shunga amin bo'ldimki, bu O'rta Osiyo xonliklari, ya'ni Xiva, Buxoro, Qo'qon xonliklari o'rtasidagi munosabatlar, siyosiy diplomatik munosabatlar davom etgan. Va hatto shu Umarxonni tabriklagan, Muhammadxon taxtga chiqqanda ham uni Amir Haydar tabriklab maktublar jo'natgan yoki Xiva xoni bilan munosabatlar yaxshi bo'lgan, lekin ba'zi o'rinlarda aynan o'sha o'sha maktuboti Amir Haydarni ichida inglizlarni O'rta Osiyoga ko'z tikkanligini yoki Rossiya imperiyasini aynan O'rta Osiyoning jumladan xonliklariga ko'z tikkanligi haqida ma'lumotlar berilgan. Lekin ba'zi bir ma'lumotlar aynan o'sha hozir Shizxon Mahmudov aytganidek qo'shni hududlarda mana shu davlatni hokimiyat tepasida turgan qarindoshi yoki qanaqadir bir taxtga da'vogar bo'lgan shaxs qo'shni xonliklarga qochib o'tgan va o'z navbatida mana shu qo'shni xonlar bularni o'z qaramog'iga olgan va albatta muxolifat yuzaga kelgan. Aynan o'sha masalan Qo'qon xonligi hududidan masalan Sulton Mahmudni Buxoroga borishi va uni Amir Nasrulloxon bilan birgalikda muxolifat yaratilishi yoki bo'lmasa Xiva xoni bilan munosabatlarda. Xiva xoni bilan Buxoro amirligi o'rtasidagi munosabat asosan to'qnashgan hozirgi Turkmaniston hududidagi Mari, Balx hududlarida to'qnashgan. Va bu masalada ko'plab bahslar yuzaga kelgan, harbiy to'qnashuvlar yuzaga keltirilgan. Oqibatda bu yerga yana Afg'oniston amirlari, Eron nimalari ham mana shu tortishuvga, bahsga aralashib ketib qolgan holatlarni ko'rishimiz mumkin. Endi hozir biz baribir bir savolga tugal xulosaviy fikr bera olmaymizda. Baribir hali yana tadqiqot olib borilishi kerak, lekin kengroq qarash kerak. Agar uchta xonlikni o'zini o'zaro munosabat deb tor doirada qaraydigan bo'lsak, bu masalani hali to'liq hali tafsilotlar bilan tushunish qiyin bo'ladi. Umuman O'rta Osiyoning mana shu davrdagi o'zaro munosabatlari faqat uchta xonlik bilan emas, ular bilan chegaradosh bo'lgan qozoqlar bor. Yana o'sha paytda ancha ta'sir o'tkazgan qalmoqlar, jung'onlarni bosqin davrida anchagina ta'sir o'tkazgan. Yana qizig'i, bularni o'sha o'zaro munosabatlari vaqtida qalmoqlar bilan Rossiya imperiyasi ittifoqdosh bo'lgan. Ya'ni bularni yoki shunaqa xonliklarni o'zaro munosabatlarini kelgan elchiliklar va ularga bo'lgan munosabatlarda ham ko'rish mumkin. Masalan, Karim Miller elchiligi yoki Murkurot qistovlar bilan kanolilarni kelishi, turli tomonlardan kelishi va o'sha paytda Qozog'iston hududlarida bo'layotgan milliy ozodlik harakatlari, Rossiya imperiyasini bosib olish jarayoni boshlangan bu paytda va ana shu bosib olinayotgan milliy ozodlik harakatlar doirasida elchiligi bo'lgan munosabatlar, agar Qo'qonga kelayotgan, Xivaga kelayotgan bo'lsa ularni kuzatib qo'yish yoki Buxoro amirligi, aksincha ana shunga o'xshagan juda ko'p tafsilotlar bor, lekin bu masalalar bugungi kunda tadqiqotlarga aniq bir muammo sifatida jalb qilinmaganda, shuning uchun shu manbalarda alohida holatlar bo'lyapti. Yo'q, alohida shunaqa bir holatlar bilan tasavvur paydo bo'lgan.
Masalan, deylik 1860-yil 61-yil yillarda mana Amir Nasrullah vafotdan keyin Shahrisabz bekligi yana mustaqilligini tiklashga harakat qiladi. Va Buxoro Amir Muzaffar yurish qilgan paytda Shahrisabz begini iltimosi bilan, qarang, Shahrisabz begini iltimosi bilan Mallaxon Ilonotda darasigacha yurish qilib boradi. Ya'ni o'sha yurishdan chalg'itish va ular maqsadiga erishadi. Yoki bundan sal avvalroq Xo'jand boshqa joylar Buxoro Amir yurish qilgan paytda Qo'qon xonlarining iltimosi bilan Ollaqul xon Buxoro Amirligi uchun. Shunga o'xshagan bir qancha holatlar bor yoki o'zaro bularni birlashish jarayoni aniq ko'rinadigan bir yaqqol ko'rinadigan ifodalangan joyi Mallaxon davrida 1862 yil kuzida qishloqlikni birlashtirish bu bo'yicha muzokaralar o'tkazadi va 1863 yilning bahoriga 1863 yil 62 yil bahoriga chiqqan paytda ya'ni muzlar erib daryo yo'llar ochilgan paytda ruslarga qarshi qishloqlikni birlashgan qo'shinlarni jangga olib kirishga kelishadi. Lekin mana shu birlashuv o'sha 1862 yil fevral oyida 23 fevralda Mallaxon o'ldirilishi bilan oxiriga yetmay qoladi. Biz Mallaxon davriga va shaxsiyatiga alohida to'xtalamiz. Hozir savol berdingiz, ruslar bosib olganga qadar bo'lgan voqealar. Mana shunda Angliyani o'rnini ham aytish kerak. Chunki Angliyadan Rossiya shu O'rta Osiyo hujum qilishini bilishardi. Shuning uchun ikkita emissarni jo'natadi. Kanoli bilan Stoddartni. Ular birin-ketin keladi, birdan emas. Qo'qon xon ularning qo'ygan maqsadi uchta xonlikni birlashtirish, ya'ni Buxoro amirligi, Xiva Qo'qon xonligini birlashtirish. Ada birlasha olmasa hech bo'lmasa harbiy bitim tuzish uchta davlat. Shuni aytganda Muhammad Ali xon davrida bu 1841 yilga boryapti. Birlashishga u ham rozi bo'lmaydi, lekin harbiy bitim tuzishga rozi bo'ladi. Keyin emissar Angliya emissari Xivaga boradi. Xiva xon ham rozi bo'ladi harbiy bitim tuzishga, Rossiyaga qarshi gap ketyapti. Keyin Buxoro amiriga boradi. Buxoro amirida nimaga maslaga ishonishim kerak? Sizga ishonishim kerak. Sizlar musulmon islom diniga o'tinglar, keyin maslaga gaplarga quloq solinglar. Albatta, emissarlar bunga rozi bo'lmaydi. Keyin ikkovini ham birin-ketin zindonga tashlaydi. Mana mana shu yerda agarda uchta xon hech bo'lmasa harbiy bitim tuzganda 1841 yil to'g'risiga ketyapti. Hali Buxoro Qo'qonni bosa olmasdan qoldi. Juda ham katta kuch bo'lardi. Rossiya bunga harakat qilmasdi. Keyin o'shalarni o'ldirgandan keyin haligi men aytgandek bahona bo'ldi. Buxoro amiri kelib qirdi. Endi mana shuni qirib nima qilganda ham ko'p sarkardalar halok bo'ldi. Buni alohida mavzu aslida. Demak, biz hozir faqatgina ko'p baho berganimizda tan olishimiz kerak. Tomoshabinlarda ham shunday bir fikr borki, sovetcha qarash bu birlashmagan degan, lekin birlashgan degan joylari ham bor ekan. Mana birlashmagan joylari ham bor ekanda, biz xolis baho berishimiz kerak bugun. Va birlashmagan joylari mana filmlarda ham, tasvirlarda ham yoki manbalarda ham bor. Bu faqatgina sovetcha qarash degan bir qolipga solib qo'yishimiz kerak emas ekan, to'g'rimi? Yana bir jihat, mana yaxshi bir jihatni o'rtaga tashladingizda, aloqalar, tashqi hududdagilar bilan munosabatlar. Umuman mana shu jarayonlar qanday kechgan, bu tashqi dunyoda bo'layotgan xabardorlikdan qanchalik bizni xonliklarimiz xabardor edi? Bu borada harbiy yurishlar yoki harbiy salohiyat ham yuqori edimi? Qay darajada bo'lgan degan savolga ham oydinlik kiritaylik. Sherzodxon aka, marhamat. Albatta, u tashqi birinchidan o'zi tashqi aloqalarni o'zi hukmdorlarni salohiyati yoki bo'lmasa umuman tashqi dunyodan ma'lumot olish darajasi qanday edi degan savolga biz to'xtaladigan bo'lsak, birinchidan biz kengroq bu masalani ko'rishimiz kerak. Faqatgina informatorlar orqali emas. Albatta, xonlikni, har bitta xonlikni, Qo'qonni ham, Buxoroni ham, Xorazmni ham o'zini turli hududlardan o'sha maxfiy ma'lumotlarni, jarayonlarni yetkazdirib beradigan xizmatchilari bo'lgan. Bundan tashqari umuman uchala xonlikni ham o'zaro savdo aloqalari, ham tashqi savdo aloqalari orqali hukmdorlar bir qancha ma'lumotlarni olgan. Bundan tashqari yana bitta jihat bor. Qo'qon xonligi umuman Turkistondan Hijozga boradigan uchta haj yo'li bor. Bittasi Usmoniylar davlati orqali, bittasi Eron orqali, uchinchisi Hindiston orqali. Mana shu
Hindiston orqali, Usmoniylar orqali boriladigan yoki Iron orqali yo'llardan hajga borib kelgan hojilar orqali ham juda ko'p ma'lumotlar uchala xonligidan hukmdorlarga yetkazilgan. Bu ikinci ma'lumot olish masalasi. Bundan tashqari aynan Qo'qon xonligida ham yoki Buxoro Xorazmda ham, Xivada ham Qo'qon xonligi haqida gapiraylik. Qo'qon xonligi haqida so'z yuritilayotganligi bois Qo'qon xonligida ham Hindistondan, Afg'onistondan kelib bu yerda turli masalalarda faoliyat ko'rsatayotgan yo sarkardalar yoki tabiblar, tibbiyot yo'nalishida faoliyat ko'rsatayotgan shaxslar bo'lgan. Ana shular orqali o'sha vaqtni o'zida dunyoda, tashqi dunyoda, umuman dunyo mamlakatlarida bo'layotgan voqealardan ma'lum bir ma'noda hukmdorlar xabardor bo'lgan. Shuning uchun ham Qo'qon xonlari o'zlarini harbiy salohiyatini, siyosiy munosabatlarini yo'lga qo'yish maqsadida Hindiston bilan, Afg'oniston bilan, Hindiston orqali Britaniya hukumati bilan yoki bo'lmasa Usmoniylar davlati bilan diplomatik aloqalarini, elchilik aloqalarini amalga oshirib turgan. Demak, buni bu elchilik munosabatlarida faqatgina siyosiy jarayonlarni muhokama qilishgina emas. Albatta o'sha hozir siz qo'ygan savol bor bu yerda. Harbiy salohiyatini oshirishga qaratilgan harakatlar bo'lganida. Bu yerda hamkasblarimiz, ustozlarimiz hammalari yaxshi biladi, chunki Qo'qon xonligi bo'yicha mutaxassis olimlarimiz, jumladan men aytadigan bo'lsam, umuman Umarxon davridan keyin Muhammad Alixon 2 marta Usmoniylar davlatiga elchi yuborgan bo'lsa, bu elchilikni orqasida hammasida harbiy salohiyatini yuksaltirishga qaratilgan harbiy qo'shinni taktik jihatidan tayyorlash masalalari ko'rilgan. Yoki bo'lmasa aynan o'sha bir davrni o'zida Hindistonga ham elchilar yuborilgan. Yoki 1836-yilda, undan keyin 1854-yilda, 1862-yillarda Hindistonga yuborilgan elchilar, ular hammasi o'sha Qo'qon xonligini harbiy masalasini qaysidir bir bosqichga ko'tarishga harakat qilishga qaratilgan undovlar, intilishlar hisoblanadi. Jumladan aytishimiz mumkin, masalan, Qo'qon sarkardalarini ichida, harbiy sipohlarini ichida Jomador Hindistoniy degan sarkardani faoliyat ko'rsatgani yoki bo'lmasa yana boshqa afg'onlardan harbiy sipohlar, sarkardalar faoliyat ko'rsatganligiga oid bo'lgan ma'lumotlar bor. O'rta Osiyo xonliklariga Rossiya imperiyasi tomonidan, umuman Rossiya davlati, keyinchalik Rossiya imperiyasi tomonidan elchiliklar ko'p bo'lgan. O'zimizni xonliklar tomonidan ham elchiliklar ko'p bo'lgan, lekin mana shu elchiliklarni 17-asrgacha bo'lgan asosiy elchiliklar savdo iqtisodiy masalalarda bo'lgan. To'g'ri. Adashmasam, eng birinchi harbiy siyosiy missiyaga ega bo'lgan elchilik bu Fyodorskiy elchiligi hisoblanadi. Chunki xuddi shu paytda hali Pyotr I imperator bo'lgani yo'q. U Rossiya podshosi Pyotr Aleksiyevich hali shu paytda Narishkinga maxsus buyruq beradiki, bu bilan shunaqa nima deymiz, sisnoy deydilarlar. Hali tergov boshqarmasiga o'xshagan maxsus bir qo'mita tashkil qiladi. Va har qanaqa holatda savdo bilanmi yoki shu paytda bilasizlar, urushib asirga tushib qolgan, sotib olingan boshqaga. Ana shunga o'xshagan har xil sabablar bilan O'rta Osiyoda bo'lgan har qanday odam birinchi o'rinda mana shu byuroga olib kelinib, u bilan tergov, ya'ni savol javob qilinardi va o'sha bor ma'lumotlar hammasi olingandan keyin yana uni qo'yib yuborlardi. Ana shunaqa holatda, ya'ni bu paytda O'rta Osiyo haqida Rossiya hukumatida unaqa bir mukammal ma'lumotlar, tasavvurlar ham bo'lmagan hatto. Ana shu ehtiyojdan kelib chiqib, boyagi ma'lumotlarni yig'ish aynan 1694-yil, 1694-96-yillardan maxsus boshlangan bu narsani yig'ish. Angliya bilan Rossiya o'rtasida raqobatchilik, Angliya Rossiyaga qarshi. Shular Qo'qon xonligini, shu to'g'risida gapiradigan bo'lsak, harbiy tomondan mustahkamlashga harakat qildi. O'zini emissarlarini jo'natdi, o'zini injenerlarini, anglichalar, lekin ular anglichan sifatida emas,
Afg'on deb unaqa qilishdi, chunki ular tilni bilishgan. Hindistondan kelishadi, shu Qo'qonda pushkalar unaqa qilish qalalarni yaxshilashga ular yordam bergan maslahat sifatida. Endi Qo'qon xonligida mana keyingi davrda ham aytishadi shu Angliyani ayg'oqchilari bo'lgan, ularni odamlari kelgan boshqada. Bu narsani biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Lekin eng asosi Qo'qon xonligi to'g'risida gap ketadigan bo'lsa, shu Qo'qonni eng keng maydon bo'lgan davr bu Muhammad Alixon davri. O'shani olishimiz kerak. Keyin mana shu Rossiya bosib olishi harakat 1852 yildan boshlandi. Shu Perovskiy oq masjidga hujum qiladi. Unda mag'lubiyatga uchraydi. Keyin 1853 yili o'sha oq masjidni bosib oladi. Endi bunga sabab shu Qo'qon xonligini ichki siyosati, mana bular jamiyatda kurash qattiq bo'lgan vaqtda. Shunday bo'ldiki, 1853 yil bahorda Qipchalar qirg'ini bo'ldi. Qo'qon xonligida eng kuchli sarkardalar Qipchalardan bo'lgan. O'sha Qipchalar qirg'ini davrida eng kuchli sarkardalar ham halok bo'ldi. Agar Rossiya 52 yili mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, o'sha oq masjidda sarkarda ham halok bo'ldi. Kuchlilar qolmadi, o'shanda Rossiya bemalol demaydi, osongina oq masjidni bosib oladi. Keyin Fort Perovskiyga aylantirib, eng o'zlarining kuchli qalasiga aylantirishadi. Buni ham biz esdan chiqarmasligimiz kerak. So'zlarimiz aytib o'tdi, Hindiston bilan, Rossiya bilan aloqalar, yoki Usmoniy davlat aloqalari haqida. Lekin yana bitta narsa, bitta davlat hisobga olish kerak, bu Xitoy. Xitoydagi Sin imperiyasi bilan bo'lgan munosabati. Hatto 1759 yilda boshlangan, birinchi diplomatik aloqalar o'rnatgan davlat bu Xitoyda Sin imperiyasi bo'ladi, Qo'qonni. Xonlikni va undan keyingi jarayonda ham albatta Qo'qon saroyida Xitoyni bitta elchisi bo'lgan. Mana kelgan bo'lsa, masalan, 1813-15 yilda nima Rossiya elchisi kelganda ham aynan Qo'qonda o'sha Xitoyni elchisini ko'rganligini yozgan. Yoki bo'lmasa undan keyingi. Va Xitoy manbalarini men o'qish jarayonida ham mana shu narsaga juda ko'p to'qnashaman. Va Qo'qonga borsangiz ham o'sha o'rdada albatta bitta pushka bor, harbiy pushka, ya'ni o'sha to'p, harbiy to'p, Xitoy to'pi hisoblanadi. Zambarak. Zambarak bor. Mana shu Xitoy bilan harbiy jihatdan o'sha urush jarayonlarida Xitoydan olib kelingan bu narsalar. Bunaqangi misollar ko'p. Yana bitta narsani hisobga olish kerak, bizda to'g'ri. Qaysi ma'noda xorijdan, masalan, ko'p maslahatchilar kelgan, injenerlar kelgan, mana ustozlarimiz aytib o'tdi, Hindistondan, mana Jomodor Dotxo yoki bo'lmasa boshqa Usmoniylardan harbiy injenerlar kelgan. Lekin bu yerda ana shu harbiy qo'shinni mahsulot hisoblangan to'plarni quyish masalasi bor. Va bunga xomashyo kerak edi. Xomashyo temir konlari hali ishlab chiqarilmagan. Yoki bo'lmasa mis konlari va o'sha qurg'oshin konlari hali yetarli darajada bu yerda ishlab chiqarib, xomashyo sifatida ishlatib, uni to'p quyish yoki bo'lmasa harbiy qurollarni ishlab chiqarish masalasi juda orqaga ketgan paytda. Va bu masalada, misol uchun mana tangaza, oddiygina tangaza qilishdi ham, Xitoyda kumush yombusidan foydalangan xomashyo sifatida. Bitta kumush yombu 2 kg ga yaqin bo'lgan. U 90% kumush bo'lgan va o'shandan 700 ta tangagacha tangaza qilingan, kumush tangaza qilingan. Bizda esa tillakonlari bor, kumush konlari bor, lekin temir konlari bu hali topilmagan. Mana shu muammo ham harbiy xonlikni harbiy salohiyatini u darajada ko'tarilmagan. Tushunarli. Keling, endi Qo'qon xonligini shu shimoliy hududini bosib olish jarayonlari haqida ham to'xtalaylik. Bunga qarshi Qo'qon xonligida qanday bir qarshi kuchlar paydo bo'ldi? Nimalar qildi Qo'qon xonligi? 1853 yilda mana ustozimiz aytib o'tdi, oq masjidni Rossiya imperiyasi bosib oldi. Qo'qon xonligi hukmdorlari, o'sha paytdagi hukmdorlar, bu yerda siyosiy vaziyat juda ham og'ir edi. Qipchoqlar qirg'ini bo'lgan vaziyat boshqa. Lekin bitta narsa orqaga surilgan edi. Ya'ni Rossiya imperiyasi bilan chegara masalasi orqaga surilgan. Xonlar tomonidan orqaga surilib kelingan. Va shuning uchun ham, masalan, qozoq ko'chmanchi qozoq beylari yoki boshqa o'sha paytdagi jarayonlardan foydalangan. Va mana shuning uchun 1853 yilda oq masjidda bir dastlab o'sha Muhammad Yoqubbek hokim bo'lgan bo'lsa, o'sha Yoqubbek davridan, ya'ni o'sha Toshkentga chaqirib olish jarayonida bundan foydalangan rus askarlari oq masjidga bosib kirgan. Undan tashqari Xiva xonini ham yana bitta qalasini bosib olgan.
va mana shu vaziyatda Xiva bilan Qo'qon xonligi birlashishi kerak. Lekin bu narsa xonlikning o'zida siyosiy vaziyat yaxshi bo'lmaganligi uchun u yerga e'tibor qaratishmaslikka to'g'ri kelib qoldi. Jarayon. Qipchoqlar qirg'ini. Qipchoqlar qirg'ini 1853 yil bahorda bo'ladi. Ko'p kitobda 42-chi yil deb 52-chi deb beradi. Bu noto'g'ri. Chunki o'sha men borib arxivni topdim. Arxiv Внешней политики Rossiyada. O'sha yerda aniq ma'lumot bor. Vilyaminov Zerno 1853 yili bahorida musulmon qul bilan uchrashgani boradi. O'qmoshdi. O'shanisi o'zi isbotlayaptiki, musulmon qul 53 yili uchrashgandan keyin u hali mingboshlikdan bo'shagan edi, bo'shashgan edi. Uni orqasida ayg'oqchilar bor edi. Endi Qo'qonda o'sha ularga qarshi bo'lganlar borib ruslar bilan kelishdi. Undan foydalanish mumkin deb haligi qirg'inda ham tezlashgan bitta sababi shu bo'ldi. Boshqa sabablar bor. Mana shu bo'ldi. Endi agarda men o'tgan safar ham aytdim. 1853 yil Qipchoqlar qirg'ini bo'lmaganda ruslar bosib ola olmasdi. Chunki juda ham ko'p sarkardalar halok, 20 ming qipchoq qirildi. Shularda ichida eng kuchli sarkardalar bo'lgan. Ruslar ayg'oqchilari qarab turgan, u qirg'indan xabari bor, u ham ma'lumot bor. O'zimiz savdogarlar ham xabar bergan. O'shaning uchun bemalol yengilgina o'sha oq mashni bosib oldi. Lekin juda ham qaladagilar qarshilik ko'rsatadi. Ruslarda o'zi hayron bo'ladi. Biz deydi, 300 dan ortiq odam bo'lgan bo'lsa, bosib olgandan keyin 70 nechta ham odam qoladi. Qo'y hammasi halok bo'ladi. Bular ham deydi, ko'pi og'ir yarador holatda deydi. Biz haqiqatda qoyil qoldik. Ularni hali qilish bilan, tilta miltiq bilan bizga qarshi chiqdi deydi. Ruslarni o'zi bosib olganlar aytadi. Buni o'zi ko'rsatadiki, mana shu jangovorlik, harbiy vatanparvarlik tarbiyalarga mana shuni misol qilib olish kerak. Ular o'zini qahramonligini ko'rsatib, o'zini jonini ayamasdan qarshilik ko'rsatgan, nihoyatda qattiq. Oq masjid qo'lga o'tgandan keyin ruslar juda ham yaxshi ustalik bilan foydalandi, uni yaxshi fortpostga aylantirishdi. Fort Perovskiy deb nom qo'yishdi. O'sha yerda tayyorgarlik qilib, keyin boshqa joylarga yurish boshladi. 53 yillik boshqa qalalarga ham bordi. Lekin aytdi, Qo'qon xonligidan garnizon kam edi. Ular hatto bir ikkitasini jang qilmasdan qochishdi. O'sha yerdan boshlash kerak. 1853 yil. Tushunarli. O'sha narsa to'g'ri aytdilar. Muhammad Yoqubbey rus manbalarida yoziladi. Muhammad Yoqubbey o'sha paytda oq mashdi hokim edi degan gapni gapirdi. Lekin Mulla Shamsiddin Shavqiyning Jamoil Havodis degan bir asari bor. O'sha topib o'qiganimizda Mulla Shamsiddin Shavqiy yozadiki, aynan mana shu 1853 yilda Muhammad Yoqubbekni Qipchoqlar qirg'ini yuz berayotganligi uchun chaqirib olgan Toshkentga degan. U bu narsani Rossiya harbiylari, ayg'oqchilar juda yaxshi bilgan. Muhammad Yoqubbek hokim bo'lib turgan paytida bosib ololmagan, hokim bo'lib o'sha Qo'qonga, Toshkentga chaqirib olgandan so'ng paytdan foydalanib oq masjidga hujum boshlagan Rossiya imperiyasi qo'shinlari. Xuddi shu qo'lyozmada shu ma'lumotlar ketyapti. Yoqubbekni haligi qirg'inga bahona bo'lmagan. Uni Qashqarga yordam berish uchun Qashqar xo'jalari Qo'qon xonidan iltimos qiladi. Shu sarkarda yordam beringlar, chunki atta qo'zg'olon ko'tarib Xitoyga qarshi chiqish kerak edi. Shuning uchun sarkarda sifatida Yoqubbekni chaqirib Qashqarga jo'natishdi. Keyin ustalik bilan hokimiyat tepasi chiqib xon bo'lib oldi. 1864-da. Qipchoqlarga bog'liq emas bu narsa. 53 yilda u hokim bo'lganda oq masjidda hokim. Yoqubbekni 1864 yilda chaqirib olib Qashqarga yuborishadi. To'g'ri, hozir mana Haydarbek aka domla ham aytib o'tdilar, 1853 yilda oq masjid bosib olinishligi oson bo'lmagan. Chunki u oq masjid qalasidagi o'sha bizni nimalarimiz Qo'qon askarlari, sipohlari qarshilik qattiq qarshilik ko'rsatganini domla buni aytdilar.
birinchi nimada bosib ololmagan, birinchi yurishida. Qishloqlar urushi bo'lmaganda bosib ololmasdi deb biz tugal fikr ayta olamizmi? Baribir juda uzoq yillar tayyorgarlik katta ketgan edi-ku. To'g'rimi? Ruslar tomonidan. Bosib ololmasdi. 53 yil bosib ololmasdi. Men bunga undan keyin kafolatladim. Aynan bu yil bosib ololmasdi. Lekin baribir bosib olardi, chunki asosiy maqsad qilgan. Maqsad bor edi. Maqsad bor edi demoqchiman. 1853 yil hali Qrim urushi Turkiya bilan Rossiya mag'lubiyatga uchradi, obro'yi tushib ketdi. Shu obro'yini tiklash uchun Qo'qon xonligida ichki janjallar, mana shundan foydalanib, Qo'qon xonligiga hujum qilib, o'zini sal mavqeini dunyo siyosatida tiklamoqchi bo'ladi. Marhamat, Sherzodxon aka, fikringiz davom etsin. Keyin mana 1853 yilda Oqmashta olingandan keyin 10 yil davomida 63 yilgacha bu Qo'qon xonligini bu shimoliy hududlari Dashti Qipchoq hududiga to'g'ridan to'g'ri harakat olib bormagan. Keyin undan keyin bir ma'lum muddat o'tib 63 yillardan boshlab yana Malixon davridan, ya'ni ham aniqrog'i bu 60 yillardan boshlanadi o'zi. Lekin orada bir baribir 58 Malixon taxtga o'tirgan bo'lsa, o'sha 53 yildan keyin to'g'ridan to'g'ri yana xonlikni ichki hududlariga, bu Dashti Qipchoq hududlariga yurishni boshlamagan. Bir ma'lum muddat o'sha Oq masjidda o'zida Oq masjidni egallashi bilan rus askarlari, harbiylari u yerdan o'zida qoldi. Lekin baribir keyingi bosqichda o'sha Qipchoqlar qirg'inida domla aytgandek ayrim yirik sarkardalarni qatl bo'lishligi ham bir ma'lum bir ma'noda Qo'qon harbiy salohiyatiga ta'sir zaiflashishiga bir qaysidir bir ma'noda ta'siri ham bor. Lekin yana bitta jihat ham bor. O'sha Xudoyorxonni tarafdori bo'lgan Qipchoq sarkardalari bordi, ularda hayot saqlab qolingan. O Qipchoqlar qirg'inida Nurmuhammad Qushbegi ular Qipchoq edi. To'g'rimi Ziyoddin aka? Bor, haligi asosiylar saqlab qolgan. Shunaqa bir kichkina manbada ushlab qolgan, o'sha qiziq ma'lumot. Xudoyorxon taxtga o'tirgan paytda Mallaxonni o'sha hokimiyatdan uzoqlashtirish uchun Musulmonqul mingboshi uni 200 ta qoraqalpoqqa harbiy sarkarda qo'yib qo'yadi. Lekin yoniga o'sha Qipchoqlardan bittasi nazorat chiqib qo'yadi va uzoq vaqtgacha mana shu haligi nazoratda bo'ladi. Xudoyorxondan keyin hokimiyatga kelgan paytda Qipchoqlar, aynan Qipchoqlar qirg'ini paytida shaxsan o'zi 30 ta Qipchoq sarkardasini qatl qildirgani manbalarda yozilgan. Xudoyorxondan oldin Mallaxon shaxsiyatiga ham bir to'xtalaylik. Shu to'g'risida aytmoqchiman. Mallaxon to'g'risida ham yaxshi ko'tarishdi. Bu juda ham kuchli sarkarda bo'lgan. Aslida Xudoyorxonni o'rniga Mallabek o'tirish kerak edi. Chunki Mallabek Xudoyorxonning akasi, uga onasi boshqasi bo'lgan. Mana shunda Mallabek taxtga kelgandan keyin shunday siyosat olib bordiki, u maxsus byuro chiqardi. Hech kim Rossiya chegarasidan o'tmasin. Agar kim agar chegarani buzadigan bo'lsa, qat'iy qatl etish haqida ham nima qildi? Sabab. Sabab u tushundi. Rossiya bilan xazlashish mumkin emas. Aksincha Qo'qon xonlik o'zini harbiy salohiyatini mustahkamlab, unga qarshi himoya qilish. Bosib olishni Mallaxon o'ylamagan. Keyin shunday siyosat olib borib, ichki siyosatini ham xalq ichida obro'yi ko'tarilib ketdi. Mana menda arxiv material bor, Rossiyadan olib kelganman. Mana shunda yozyapti. Mallaxon xalqni ichida obro'yi oshib ketyapti. Biz iloji boricha undan qutulish yo'lini topishimiz kerak deyapti. Bundan oldin o'sha haligi Rossiya imperiyasi imperatoriga bir dokladno yozishadi. Qo'qon xonligini bosib olishni davom etish to'g'risida. Xuddi o'sha yillar bo'lyapti. O'sha rus imperatori yozadiki, vaziyatga qarab turib ish ko'ring. Ish ko'ringlar. O'shaning uchun Mallaxonni haqiqatda alohida o'rganish kerak. Mallaxon hujumga qarshi, bosqinga qarshi qanday bir qarshiliklar qildi? Nimalar qildi bu borada jam davlatda? Qandaydir qarorlar chiqardi? Albatta, birinchidan Mallaxonda mana domla aytganlardek shijoat bor edi. Haqiqatda Mallaxonda kuchli shijoati bor edi. Ya'ni o'zi umuman 1858 yilgacha bo'lgan voqeliklarni ko'rib, ya'ni xonlikni o'sha markaziy boshqaruvda Xudoyorxonda atrofidagi yoki bo'lmasa Xudoyorxonda qiliqlarini, harakatlarini ko'rib, Mallaxonda juda jahli ko'p chiqardi. Bunga hatto bir voqea ham nimada yoziladi, manbalarda yoziladi, asarlarda. Bir kuni o'sha Qo'qon o'rdada, saroyda, salomxonada to'planib turgan paytida Mallaxon
Hudayxon o'tiribdi, hukmdor o'tiribdi. Lekin ayrim sarkardalarga qarshi Mirzo Ahmad Qushbegiga nisbatan Mallaxon qilichini xinidan chiqarib, xonni o'sha noto'g'ri yo'llarga boshlayotganligi haqida jahli chiqib, ularda ularga e'tiroz bildiradi. Atrofdagi amaldorlar Mallaxonni to'xtatib qoladi. Nimadan bu? Ya'ni o'sha vaqtning o'zida Mallaxon boshqaruv tizimida noto'g'ri harakatlar bo'layotganligini ko'rib, bunga chidolmaydi. Demak, shundan bilamiz, o'sha Mallaxonni o'zini bir tomondan shimol tomonidan Rossiya imperiyasi bosqini yuzaga kelayotgan vaqtida u o'sha xonlikdagi yoki bo'lmasa xonlikni markaziy boshqaruv tizimida aynan hukmdorni ayrim faoliyatlaridan, Xudoyorxonni faoliyatlaridan norozi kayfiyatda bo'ladi. Ya'ni boshqaruvda boshqaruvni tartibga keltirishlikni xohlaydi. Demak, shundan bilamiz, Mallaxonda qaysidir bir ma'noda unda salohiyat bo'lgan, shijoat bo'lgan, dushmanga qarshi choralar ko'rishlik harakati bo'lgan. Va bir narsani aytaman, mana boshqa ko'rsatuvlarda ham buni aytganman. Hatto Mallaxonda o'zi qisqa vaqt hokimiyatda hukmdorlik qildi. Atigi 4 yilgina. Lekin mana shu 4 yillik faoliyatining ichida u ham Mallaxonda o'zi ham Qo'qon harbiy salohiyatini, Qo'qon harbiy tuzilmasini yana bir yangi bosqichga ko'tarishga harakat qildi. Tarixi jahonnoma asarida yo Muhammadiy Mustoyev asarlarida ushbu ma'lumotga keltirilgan. Umuman siyosatga kirib, Qo'qon xonligini siyosiy jarayonlariga ta'siri o'sha akasini taxtga o'tirishi bilan boshlangan bo'lsa, mana shu taxtga o'tirgungacha, ya'ni 1858-yilgacha Xudoyorxonga qarshi ikki marta isyon ko'targan, qurolli isyon. O'sha 1850-yillarda mag'lubiyatga uchrab Buxoroga chekingan bo'lsa, ikkinchisida 1858-yil Toshkent bekligini, o'sha Qo'qon xonligini shimoliy hududlaridagi isyon qo'zg'olonlari avj olganligidan keyin, bu endi bu paytda Qo'qon xonligini qaytib kelgan, bir paytlar Marg'ilon hokimi ham bo'lgan. Va qo'zg'olonni bostirish uchun jo'natilgan paytda mana shu joyda qo'zg'olonni bostirish bilan birga Xudoyorxonga qarshi ikkinchi o'sha asosiy kurashiga tayyorgarlik ko'rdi. Va asosiy Qo'qon xonligini o'sha Mirza Ahmad Qushbegiga yoki o'sha paytda Aliqul Yeshik og'asi yoki boshqalar bilan birgalikda Xudoyorxonga qarshi kurash e'lon qilib 1858-yilda taxtni tortib oladi. Va Xudoyorxon bu paytda o'sha taxtdan kechib Buxoroga chekinishga majbur bo'ladi. Ana shu taxtga kelish jarayoni, taxtga hokimiyatga kelish jarayoni o'zimizning mahalliy tarixchilar tomonidan ham juda bir e'tibor bilan yozilgan ko'p ma'lumotlar. Va o'sha paytda Qo'qon xonligida bo'layotgan o'sha siyosiy jarayonlarni diqqat bilan kuzatib turgan rus harakatdagi armiyasi yoki boshqa o'sha maxsus odamlar tomonidan ham juda sinchkovlik bilan o'rganib turilgan, chunki bu ma'lumotlar shundan darak beradi. Yoki o'sha ayrim manbalarda yozilishicha Mallaxon hokimiyat tepasiga kelgandan keyin o'ta shafqatsiz haligi qonun tartiblar joriy qildi, ya'ni shariatda nima talab qilingan bo'lsa shariatdan hech qanaqa chiqishga ruxsat yo'q. O'sha kattalar kichiklar kattalarni hurmat qilishi, kimni qarzi bo'lsa o'z vaqtida berish yoki shunga o'xshagan juda ko'p shartlarni qo'yib ana shu shariatni, hattoki erkaklar ko'chaga salliq o'ramasdan chiqmasligi, chiqishi mumkin emasligi degan shunaqa bir talabni ham qo'ydi degan. Ya'ni hokimiyatga kelgandan keyin bu o'sha bergan o'zi mualliflarni o'zini yondashuvlik. Lekin bu o'sha paytda Mallaxon hokimiyatga kelgandan keyin juda qattiq qo'l siyosatni amalga oshirganligini ko'rsatadi. Nima uchun? Chunki mana shu davrgacha Qo'qon xonligidagi asosiy siyosiy jarayonlarni keskinlashib turishiga ta'sir ko'rsatayotgan qirg'izlar va qipchoqlarni hokimiyatga o'sha intilishi ta'sirini yo'q qilish uchun qaratilgan siyosat. Aslida shu Qo'qon xonlarini yana domlalar fikr bildirishadi. Qo'qon xonlarini Mallaxongacha, Mallaxon va Mallaxondan keyingi davrlarni qaraydigan bo'lsak, oxirgi shu o'z qo'lida butun hokimiyatni ushlab turgan Mallaxon, ya'ni hokimiyat jilovi. Undan keyingi mana bir nechta xonlar kelgan bilan ular hokimiyatni ular boshqarmadi. Ularni atrofidagi asosan ularga ta'sir o'tkazib turgan siyosiy kuchlar tomonidan boshqarildi. Ana shu narsa Qo'qon xonligida ichki siyosiy ziddiyatlarni keyingi o'sha 20-19 asrning 60-70 yillarida o'ta keskinlashishiga olib kelib, oxiri
faollikni tugatishiga ham ta'sir ko'rsatadi. Mana shunday vaziyatli, ziddiyatli vaziyatda jilovni ushlab turish ham oson emasda. Mallaxon kimlarga suyandi bu borada? Ana shu paytda bu nima Sherzodxon ham aytib o'tdilar, hozir asosiy o'sha qirg'iz, qipchoq, sarkardalarni saqlab qoldi hayotini ko'pchiligini va ularni o'sha manbalarda qarasangiz o'zbek ham, tojik ham, qirg'iz ham, qipchoq ham hammasiga amal berdi, hammasini o'sha mansablarga qo'ydi, boshqa ayrim manbalarda uni teskarisini ham yozishadi. Lekin o'sha paytda o'sha hokimiyatdagi umumiy holatni barqarorlikni tiklash, xonlikni Rossiya imperiyasiga qarshi qudratini oshirish maqsadida ancha ishlarni qiladi. Chunki Mallaxondan keyin ham Mallaxongacha ham bu ishlarni bironta xonda ko'rmaymiz. Endi to'g'ri, Olimxon paytida juda kuchli harbiy islohotlar o'tkazildi. Umarxon davrida boshlandi, lekin Madalixon davrida juda ko'p haligi harbiy qal'alar qurildi. Qo'qon xonligining chegara hududlari mustahkamlandi. Lekin Mallaxon davrida zamonaviy o'sha paytdagi qurol-yarog'lar, ayniqsa zambaraklar, portlaydigan snaryadlar bu paytgacha bo'lmagan O'rta Osiyo xonliklarida zamonaviy vintovkalar ishlab chiqarish Qo'qonda hamda Toshkentdagi ustaxonalarda va boyaga o'sha aytilgan jomador dotqoq ham shu paytda o'sha Afg'onistondan ingliz mutaxassislar sifatida taklif qilingan va birinchi bo'lib mana shu odam boshchiligida mutaxassis zambarakchi ana shu boshchiligida Qo'qon xonligida zamonaviy o'q otadigan snaryad, ya'ni zamonaviy snaryad portlaydigan snaryad otadigan zambaraklar yasaldi. Hattoki o'sha Toshkentdagi miltiq, ya'ni ustaxonada 5000tagacha zamonaviy vintovka ishlab chiqarilgani haqida shaxsan Chernevni harbiy vazirga yozgan ma'lumotida ham bor. Yoki o'sha bu harbiy sohasi bo'lsa, ikkinchidan piyoda askarlar, artilleriya qo'shinlari, otliq askarlar bularni o'zaro mutanosiblikda jang vaqtida harakatlanish taktikalarini ham ishlab chiqiladi. Maxsus yo'riqnomalar tuziladi bu paytda, bu haqda manbalarda ma'lumot berilgan. Va keyingi o'sha ayrim nimalarda ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, Qo'qon xonligidagi qo'shinni kiygan kiyimidan qarab farqlanadigan holat, ya'ni formada bitsak, ulargacha hatto shu eng mayda nimalargacha bu paytda harbiy islohotlar o'tkaziladi. Va bu narsa o'zini nimasini ko'rsatadi, natijasini ko'rsatadi. Masalan, o'sha 1865-yil 9-mayda Toshkent mudofaasi bo'lib turgan paytda toshkentliklar tomonidan, ya'ni o'sha mudofaachilar tomonidan otilgan snaryadlar portlagani va 800 sajen, bu degani 1.5-2 kilometrga yaqin masofadan toshkentlik zambarakchilar o'ta mohirona o'q otayotganligi haqida imperatorga yozgan maktubda Chernev keltirib o'tdi. Va hatto ayrim nimalarda bu bitta joyda ko'rdim, men qanchalik to'g'ri asoslab bera olaman, lekin Toshkentdan, ya'ni mana shu jangda o'lja olingan vintovkalardan rus armiyasini shu ana shtikmojlar bo'ladi, shularni takomillashtirish uchun foydalanganligi haqida ma'lumot. Bundan ham mana shu kichik-kichik elementlardan ko'rish mumkin, Mallaxon tomonidan shu paytda amalga oshirilgan harbiy islohotlar Qo'qon xonligida juda keng ko'lamda amalga oshirilgan. Lekin o'sha 1862-yilning bahorida birlashib urush qilish nimasi, Rossiya qarshi nimasi rejasi amalga oshmaydi xonliklar bilan, sababi u o'ldiriladi. Ana shu 4 yil ichida Mallaxon davrida yaxshigina ishlar, natijalar amalga oshirilgani aytyapmizda va Qo'qon sarkardalari bilan ham munosabatlari yaxshiligini aytdi. Yuqorida biz Qo'qon sarkardalarini, xususan Muhammad Yoqubbekni roli haqida qisman to'xtalib o'tdikda, Mallaxon bilan bu insonning shaxsiyati qanday edi? Munosabatlari qanday edi? O'sha taxtga kelishdan oldin Muhammad Mallaxon. Mallaxon taxtga kelishdan oldin. U o'sha davrdagi vaziyatni juda ham yaxshi bilgan. Ichida bo'lgan chunki. Ichki vaziyat, tashqi vaziyatni ham yaxshi bilgan. Mana misol uchun o'sha taxtga kelmasdan arafasida Toshkent atrofida qazanoq qo'zg'olon ko'taradi. Soliq bo'yicha. Xon Toshkent qo'shbiga esa roz bo'lmaydi. Qayta ularga qarshi askar jo'natadi. Endi shuni tinchish uchun Mallaxonni, Qudoyxon Mallaxonni yuboradi. Qazalar bilan, qazalar bilan uchrashib, hali soliqlarni 2 marta kamaytiradi. 2 marta kamaytirganda o'z-o'zidan qo'zg'olon to'xtaydi, obro'yi ko'tarilib ketadi, shuna qilib, keyin qaytadi obro'y bilan. Keyin mana shu qazalar Mallaxonni taxtga kelganda ham qo'llab-quvvatlashadi. Adolatli deb. Keyin mana men hali ham aytdim, o'sha ruslar bilan bo'lgan munosabatda keyin ruslar ko'rib turib iloji boricha bundan tezroq qutulish kerak, bu rasmiy unaqasida yozilgan, menda bor nusxasi. Keyin shundan keyin suiqasd uyushtirilib, Mallaxon
kechasi chopib yo'q qilishdi. Albatta, ruslarning o'sha ayvoqlarining qo'li bor. Chunki ular shu gap aytgandan keyin bir yil ham o'tmasdan Mallaxon o'ldiriladi. Mallaxon o'ldirilyapti. Tushunarli. Suhbatimizni mana shu qizg'in nuqtasida to'xtatishga majburman, chunki bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib borayotganini soat millari ko'rsatyapti. Shunday ekan, biz keyingi ko'rsatuvimizda albatta mana shu nuqtada suhbatimizni yana davom ettiramiz va tomoshabinlarga keyingi davr haqida, ya'ni hozirgi suhbatimizdan keyingi davr haqida, ya'ni kimlar taxtga o'tirdi, aynan Rossiya imperiyasi Qo'qon xonligini bosib olinishida kimlar aybdor bo'ldi, qaysi xatolar yo'l qo'yildi degan savollarga sizlar bilan yana birgalikda oydinlik kiritamiz. Hozircha esa shu suhbatimizni qizg'in nuqtasida yakun yasaymiz. Qadrli muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Bu tarix tilga kirganda dasturi edi. Keyingi ko'rsatuvlarimizga qadar xayr, sog' va omon bo'ling.